Sen telba bo'lib qoldingmi? Sen jinni bo'lib qoldingmi? Yo'q. Kalitni san mashina olib chiqasan. Assalomu alaykum. Xo'rash. Qalaysan? Jinni bo'lib qoldingmi sen? Balki bola, qayerga ketyapsiz? Voy, Ha? yuringlar, odamga o'xshab gaplashib o'tiraylik mana. Oho, gaplashib o'tirar ekanmiz. Voy, mo'm qarang. Qalaysan, Vohidjon? To'rt marta kirib. Nima bu ayni g'asabga tegyapsan? Uni o'zi kalla paychasini yeyish kerak. Yemayapsan ham. Kalla pochini yeb qo'yadi hozir. Achchig'ini ye. Yomon. Achchig'ini ye. O'tar. O'tar anaqa. Voy. Qani ilohi omin. Bu akang ham. Duo qilingchi. Dunyoda qani. Voy, ishlariga rivoj bersin Xudoyo Xudovanda. Bilganligini yaxshi qilsin. Xudoyo Xudovanda kasal bo'lmasin. Amin. Sog' yursin. Xudoyo Xudovanda bolalarini orzu. Allohu akbar. Voy, Biz Malika xolani koshonasiga yetib keldik. to'rt marta kirgizdim ha. To'rt marta ya. Kimmi? Sizni? Kalitga. Qalaysiz o'zingiz? Hey, kampir bo'ling. Ana bittasi ehson qilib berdi. Nima berdi? Ov, bir choydagini. Oo, уголок berdimi? Oo. Yangimi? Oo. Ehson qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa mana Malika xolam Bugun qachon yana- kelib berdi? 2 kun bo'ldi. Bugun endi chehramni ochiq gapiray endi hamma. Ha. Hammalaring yaxshi nimada yozaveringlar. Ha. Men unaqa voy. Man tirikman deng, man zo'rman deng. Men zo'rman, men yaxshiman. Hech ham yomon nima Hurmatli yozmanglar подписчик larim deng. meni. Ha. Ha. Ha, shuning uchun hammalaring yaxshi yozaveringlar, meni yomon demanglar. Qo'llaringdan Yomonligim qo'llaringdan kelsa ehson qilinglar yo'q. deng. Ha, qo'llaringdan kelsa ehson qilinglar. Ana shu 5 so'm 10 so'm ham cho'ntaklaringda ortiq turmasin. Ha? O'tar. O'tar. O'taradingdan. Enang ko'rdi bolasi. Judayam beg'ubor oila. Do'stlar, katta raqamlarni qo'yib qo'yamiz. Qo'ldan kelganicha ehson qilishni ham so'ranglar. Nimani bosib qo'yaveringlar. Nimani bosib qo'yinglar? Ha, nima deydi bir balom? Ha. Nima deydi? Voy, qizildi. Layklar, layklar. Ha, voy, layk bosaveringlar. Men hech ham birovga yomonligim ham yo'q. Ha. Unaqa halinaqa nima deydi? O'zimcha halinaqa nima ham basman, kayfiyatim zo'rligida zo'rman. Ha. Nogiron bola baqsalaring, sizlar ham bilasizlar, miyalaring achib qoladi mana. Kalitni to'rt marta olib chiqyapti bitta kalit. Ha, iloyim, hammani Skuternikki boshqada. 70 sog' muchali sog' bo'lib farzand o'stirsin iloyim, ha? Mana peshonamizda borini ko'ramiz. Ha.